Assalomu alaykum yaxshilarim, sog'ommisizlar? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Ishlar zo'rmi? Bizlar shu xudo xohlasa endi ham hali Chorsu bozoridamiz. Chorsu bozoridagi non sotadigan joy. Assalomu alaykum. Qanchadan? Qanchadan oldi? Pulachi? Bu ham 25 ming. Chorsu bozor merkezi. Dehqon bozor. Pomidor bozori. Kim dedim abi? Xorazm alanga, Xorazm lazer, Xorazm alanga. Yürkar. Chorsu dehqon bozori. Amaki, ovqat nimasi qayerda bo'lagi qayerda bu? Ovqat bozormi? Ha, ovqat bozor. Bozor ma'muriyatdan chiqarsa, uni yoqilib, to'g'ridan tasdiqlab, hamma tur bor. Pishgan ovqat tayyorchi. Bozor. Pastami? Hozir to'g'ridan borsak bo'lmaydi. To'g'ridan borsang, suvib ketadi. Buni zinadan tushib, allamagasini yoqilib, yonboshdan so'rab borsang, haydaydi. Rahmat aka. Ha, shu o'sha joy so'rayapman. Ha, shu joy. Ovqat bozor deydi. O'tiraqqa ovqat deydi, hamma narsa o'yda. Ana shu yerda har kuni oladi. Ertalab ham yer bo'ladi. Televizorda. Bo'ldi, rahmat. Sağ ol. Kaçta ekan bu? Qanaqa salon yochish? Salon nima qilsin? Qo'shilma. Qo'shilma. Kaçam. Taslak. Nima bizligi o'qigan. Rahmat. Haqiqatga olmadı. Ne yapacağız?